Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Jeep Offroad Tour X Tour mashinalarimiz tayyor bo'ldi. Bu 7 yoshgacha bolalar uchun mo'ljallangan, 40 kilo yuk ko'tara oladi. Mana oldi обрисовка ko'rinishlari. Главный свет lari, spiral свет larigacha yonadi, поворотник свет larigacha sariq свет lar yonadi. Mana oldi обрисовка lari va bamperlari ham chiroyli qilib ishlangan, мощный qilib, дерзкий qilib ishlangan. Kapotlari ham mana chiroyli qilib ishlangan. Mana oldi обрисовка sini ko'rsatib o'taman. Kapotlari ikkita tarafdan ochilinadi, qulfli bo'ladi, qulflari ham bor. Mana kapotlari ochilinadi bemalol. Shu yerda hamma miyalari, kolonka, akkumulyatorlar hammasi shu yerda joylashgan. Shu yerdan bemalol sotsanglar bo'ladi. Motorchilar ham shu yerda bo'ladi, qulflanadi. Yana oldilari, oldi обрисовка ko'rinishlari, mana yon ko'rinishlarini ham ko'rsatib o'taman. Yon ko'rinishlari ham мощный, chiroyli qilib ishlangan. Balonlarga kelsak, balonlar резина, yumshoq balon, yurganda ovozlari chiqmaydi. To'rtta balonlarda amortizatorlari, to'rtta balonda motorchilari bo'ladi. Balonlari ham ancha широкий gina, yerdan 20 santimetrgacha bo'lgan balonlikda chiqadi. Yonidan bunaqa oyoq qo'yadigan joylarigacha bor. Боковой lar yon tarafga qayriladi. O'ta дуга lari, свет lari ham yonadi ikkita tarafda. Bu yerda eshiklar yon tarafga ochiladi, eshiklarni qulflarigacha bor. Mana eshiklarni ham, mana orqa ko'rinishini ham ko'rsataman. Orqa обрисовка lari ham chiroyli qilib, мощный qilib ishlangan. Главный свет lar yonida ikkita tarafda, bamperlari ham chiroyli qilib qilingan. Mana orqa обрисовка ko'rinishi. Salon qismini ko'rsatib o'taman. Эко кожа сиденье, bitta va ikkita o'rindiqli desa ham bo'ladi. Bitta 5 yoshli va bitta 2 yoshli farzandlar ham sig'adi. Zaryadka simlari ham bo'ladi, ремень lari bo'ladi, pultni ham boshqarsanglar bo'ladi, pedallarni ham bemalol boshqarsanglar bo'ladi, rulni boshqarsanglar bo'ladi, signallari ham bo'ladi, коробка передачка, oldi orqa yurishlari bo'ladi. Oldi oynalari reshotkali qilib ishlangan, oldi торпедка ni ham chiroyli qilib qilingan. Multimedia sistemasi bor, fleshka ham qo'ysa bo'ladi. Muzikalarni baland past qilishlari, yoqib o'chirishlari, tez va sekin yurishlari, свет yoqilishlari, o'chirishlari va bu yerda качеля si ham bor, качеля si ham ishlaydi. Jiplarimiz tayyor bo'ldi. Rahmat, salomat bo'linglar.